Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Mana bugun biz sizlar uchun Namangan viloyati Chust tumani Chust mol bozoridan bugungi narx-navolarni yoritishni boshladik. Hurmatli obunachilar, bir donadan like bosib, kanalimizda mehmonlar obuna tugmachalarini bosishni unutmang. Mana shu buqachadan boshladik. Shu buqachani ertalabda narxi 15 million 500 ming so'mga barakasi bo'ldi. O'zi ham 3 oylik, 4 oylik atrofida buqacha deyishdi. Bozorga kirib borish boshladik. Necha pul bo'ldi? 67. 6 million 700 ming so'm mana. 6 million 700 ming so'mga Qirg'iz, Shved. Qirg'iz shved. Onajon. Zo'r, barakasini bersin. Navbatdagilarga o'tamiz. Aka, necha pul bo'ldi? 10 million 50 ming. Buqacha 10 million 50 ming so'm. Zo'r, barakasini bersin. Aka, necha pul deyapsiz ularni? Ikki 13 dan o'tasiz. Ikkovsini 13 milliondan Kami bor. Kami bor. 13 milliondan mana orqa tomonlarini ko'rsatib qo'yaylikchi. Bahosi bo'ldimi? Necha pul bo'ldi? 23, 23 million 200 ming. 23 23 million 200 ming so'm jupiga qilishyapti ekan mana. Hurmatli obunachilar. Mana. Bular ham sizdanmi? Necha pul deyapsiz bular? 23 kami bor jupi. Bunisini 20, jupini 23 kami bor. Jupini 23 kami bor mana. Hurmatli obunachilar. Bahosi bo'ldimi? Necha pul bor? 20 million 500 ming so'm bahosi bo'pti mana. Zo'r. Bozoringiz bersa. Rahmat. Aka, necha pul deyapsiz? 11 million so'm kami bor. Bahosi bo'ldimi? 9 million 600 ming so'm bahosi bo'pti mana. Hurmatli obunachilar. Buqacha Ha, kirib o'sha va bu chekada mol bozori bor. Zo'r. Bozoringiz bersin. Tog'a, necha pul deyapsiz? 11 million deyapman buni. 11 million. Bahosi bo'ldimi? Bahosi bo'lyapti. Qancha bo'lyapti? 9 million 700, 9 million 800. 9 million 800 ga chiqdi. Mana 9 million 800 ming so'mga chiqibdi. Zo'r, bozoringiz bersin. Necha pul deyapsiz bularni? Sizdanmi deyapsiz? Ha? Qaysi birini? Mana shuni. Mana shuni Ha. 8 million kami. 8 million kami bor. Bunisichi? 9 million kami. 9 million. Bunisi sal novcharoq ekanda. Ha, zo'r, mana. Bunisini 9 million so'm, narigisini 8 million so'm kami bor deysiz. Ikkalasi ham buqacha ekan. Bahosi bo'ldimi? Narx necha pul bo'ldi? 76. Mana shu 76 bo'ldi, zo'r. 7 million 600 ming so'm bo'libdi mana bunisi. O'ng tomondagisi. Zo'r. Bozoringizni bersa, rahmat. Aka, necha pul deyapsiz buni? 7 kam. 7 million so'm kami bor mana. 7 million so'm kami bor. Buqacha. Zo'r. Aka, necha pul deyapsiz buni? Necha pul deyapsiz? 5 million. Bunisini 5 million, narigisini-chi? Unisini ham. Unisiga ham 5 million so'm. Tanlab olish 5 milliondan ekanda. Zo'r. Buqachalar bo'ylari 80 sm atrofida kelib qoladi, hurmatli obunachilar. 5 million so'm kami bor ekan. Zo'r. Bozoringiz bersa, rahmat. Navbatdagilarga o'tamiz. Aka, necha pul deyapsiz? 10 million so'm kam bor. Bahosi bo'ldimi? 8,5. 8,5 million so'm buqacha. 8,5 million so'm bahosi bo'pti. 10 million so'm kami bor deyishyapti ekan. Orqa tomonlarni ham ko'rsatib qo'yamiz mana. Zo'r. Bozoringizni bersin. Navbatdagilarga o'tamiz. Ha, bo'lyapti. Tog'a, necha pul deyapsiz? Shvednimi? Qanchaga? Ha? 12,5 million so'mga. Ha? Bo'ldi gap yo'q. Tog'a, necha pul bo'ldi? Sotilmadi. 9,5. 9,5 million so'm bahosi bo'ldi, sotilmabdi lekin. Mana shu yerda barakasi bo'lyapti. Qani, mana shuni ko'rsangiz. Aka, necha pul bo'lyapti ekan? Necha pul bo'lyapti? 9 million cheka. 9 million so'm ozgina kam. Sotalmaysanmi? Mana bu qocha. Hurmatli obunachilar, bo'ylari 1.5 kelib qoladi. 1.5 plus degan bo'ladi. Necha pul bo'ldi? 500 ming so'm bo'ldi. Necha pul? 15 million 500 ming. Jupiga 15 million 500 ming so'm. Zo'r. Barakasini bersin. Barakasini bersin birga. Navbatdagilarga o'tamiz. Aka, nechi pul deyapsiz? 10,5 million so'm. Bahosi bo'ldimi? 10,5ga sotilmadi. 10,5ga sotilmadi. 10,5ga sotilmadi. Zo'r. Bozoringizni bersa, rahmat. Navbatdagilarga o'tamiz. Nechi pul aka? 9 million 600 ming so'm. Mana Abduvohid akam. Biz sherigimiz. 9 million 600. 9 million 600 ming so'm, zo'r. Bozoringizni bersin. Navbatdagilarga o'tamiz. Mana shu savdo bo'lyaptimi? Nechi pul bo'lyapti? 2,7 million so'm mana. Hurmatli obunachilar, 2,7 million. Bo'ylari 85 atrofida chiqib qoladi. Qocha qorni zo'r chiqibdi lekin yon tomondan ko'rinmayaptimi? Zo'r. Barakasini bersin. Navbatdagilarga o'tamiz. Mana xo'rozlarga o'taylikchi, xo'rozlarga. Aka, bu sizdanmi? Ha, mendan. Nechi pul deyapsiz? 11 kami bor. 11 million so'm. Nargisini hammi? 11 million so'm kami bor mana. Bo'ylari 1.10 oshiq chiqadi, 1.15 atrofida chiqib qolsa kerak. Onajillar. 11 million so'm kami bor. Baho qilishyaptimi? Baho qilyapsizmi? Endi. Nechi pul? Endi. Ha, endi. Endi ko'rishyapti ekan. 8 million? 18. 18 berishdi. 9dan. 9 million so'mdan. Zo'r. Tog'a, bu baraka bormi? So'roqmi bu? Nechi pul deyapsiz? 12 deyapmiz. 12. Bahosi bo'ldimi? 10ga bo'ldi. 10. 10 million so'm baho qilishibdi, lekin berishmabdi. 12 deyishyapti. Bu sal semizroq, sal eti bor deydi-ku. Bozoringiz bersin. Navbatdagi o'tamiz. Chiroyli o'g'onaji. Nechi pul deyapsiz aka buni? Bu 10 million 800 million. 10 million 800 hozir ayni so'rab turishibdi ekan mana. 10 million 800. Zo'r, zo'r. Aka, nechi pul deyapsiz? Bozoringiz bersin. Nechi pul deyapsiz? 12 deyishyapti ekan mana. O'g'onaji 12 million so'm kami bor deyishyapti. Bahosi bo'ldimi? Bahosi bo'ldimi? Bahosi bo'ldimi? Ha, nechi pul bo'ldi? 10ga bermadim. 10 million so'mga bermadingiz, zo'r. 10 million so'mga berishmabdi. Bo'ylari 1.10 plus chiqadi, 1.10 plus. Zo'r, bozoringiz bersin. Tog'a, nechi pul deyapsiz buni? 13 million so'm kami bor deyishyapti. Kiring YouTube'ga. Yo'q, Ravshan o'zlaringiz. Ha, Ravshan o'zi. Chiqmadi. Kiringchi. Pauza. Tog'a, nechi pul dedingiz? 13 dedingiz, ha? Baho bo'ldimi? Endi bo'ladi. Zo'r. Bozoringiz bersa, rahmat. Navbatdagilarga o'tamiz. Aka, nechi pul deyapsiz bularni? Bular 22 million kam bor deyapti. Hammaga ehtiyot. Jupini 22 million kami bor deyishyapti. Bahosi bo'ldimi? Bo'lyapti. Qancha bo'lyapti? 19,5 million atrofida bo'lyapti. Jupiga 19,5 atrofida baho bo'lyapti ekan mana. Uzoq. Ko'rsatib qo'yaylikchi. Jupiga 19,5. Bozoringiz bersa, rahmat. Aka, nechi pul deyapsiz? 12 13. Buni bo'yi sal balandroq olganda o'shancha 13 million, bunisini 12 million deyishyapti ekan. Qarayman. Yon tomonlardan ko'rsatib qo'yamiz. 13 million so'm mana shu o'rnatishni deyishyapti ekan. 1 24 8 Bahosi bo'ldimi aka? Nechi pul bo'ldi? 11 million, 10 millionmi? Mana 10 million, bunisini 11 million so'rashdi. Bozoringiz bersa, rahmat. Navbatdagilar. Muqochalardan ko'rsataylikchi, muqochalardan. Aka, nechi pul deyapsiz buni? 7 million 550 ming qilishyapti. Bahosi bo'lyapti. 7 million 550 ming so'm bahosi bo'lyapti ekan mana. 7 million 550 ming so'm. Zo'r. Qaysi kanal bu? Ravshanuz. Bo'ylari 1.5 atrofida, 1 metr do'raylik, 1 metr atrofida kelib qoladi. 1 metr plus. Zo'r. Bozoringizni bersa. Aka, nechi pul deyapsiz buni? 9 million deyapti. 9 million deyapsiz. Bahosi bo'ldimi? Bo'ldi ishda aka. Qancha? 77 qilishyapti. 7 million 700 ming so'm. Bo'ylari 1.5 atrofida chiqib qoladi mana. 7 million 700 ming so'm. Zo'r. Bozoringizni bersa rahmat. Navbatdagilarga o'tamiz. Nech pul bo'lyapti? Nech pul so'rashyapti? Nech pul so'rayapsiz? 200 kam qancha? Jupiga? Jupiga 200 kam 16 million so'm mana. Bozori qizg'in joyidan. 200 kam 16 bo'lsa 15 million 800 ming so'm so'rashyapti ekan. Zo'r. Bozorlarni bersin. Navbatdagilarga o'tamiz. Buqachalar, xonajinlar hammasini ko'rsatib boryapmiz, xudo xolasa. Aka, nech pul deyapsiz bular? 78 qildi. 8 million so'm qildi. Siz nech pul deyapsiz? 8 8,5 qilyapti, man deyapman. 8,5 million so'm deyapsiz. 8 qilishdi. Ha. Qani bir tomonga o'tdik. Oy, ey. O'najin bo'ylari 1.5 atrofida chiqib qoladi. 8 million so'm bahosi bo'pti. Berishmadi. Mayli, bozorlarni bersin. Aka, nech pul deyapsiz? 10 deyapti. 10 million so'm deyapsiz. O'najin bo'ylari 1.5 atrofida chiqib qoladi. 8 qilyapti buni ham. Ha. Bugun 8 million so'm O'najinga 8 million so'm yopishib qolgan, hamma 8 million so'm qilyapti ekan. Ammo G'onajinlar ham o'zi teng ekan-da bo'ylar. Zo'r, bozorlarni bersin. Tog'a, nech pul deyapsiz buni? Buni 7,5 deyapti. 7,5 deyapsiz. Bahosi bo'ldimi? Qancha bo'ldi? 68. 68 bahosi bo'ldi. 7,5 deyishyapti. Zo'r. Aka, nech pul deyapsiz buni? 8,5 deyapti. 8,5 buqachalarga o'tdik. Bahosi bo'ldimi? Endi hozir olib keldim. Endi olib keldingiz, ha? Zo'r. 8,5. Zo'r. Bozoringizni bersin. Tog'a, nech pul deyapsiz? 7 million deyapman. 7 million deyapsiz. Baho bo'ldimi, baho? Qancha bo'ldi? 6 million. 6 million. Buqacha, ha? Yo'q. O'najinmi? O'najin. Ha. O'najin. Olganda o'najin edi. Ha, olganingizda o'najin edi. Hozir mollarga sakrab yuraverilyapti. O'zini. Oldim. Zo'r. Ha, mana. Bozoringizni bersa rahmat. Navbatdagilarga o'tamiz. Aka, nech pul deyapsiz bularni? 8 deyapti. Bunisini-chi? Hammasi 7,5 dan. Oxirigacha 7,5 mana. Uchtasi tanlab olish 7,5 dan bo'lib ketdi. Kami bor, ha? Kami bor. Bahosi bo'ldimi buni? Qancha bo'ldi? 7 million bahosi bo'ldi mana. G'o'najin bo'ylari 1.5 atrofida kelib qoladi, hurmatli obunachilar mana. Zo'r, bozoringiz bersin. Bitta odam kelsa o'sha bo'lyapsiz. Uni sotib oladi. Zo'r. Necha pul beryapsiz tog'a? 55. 55 5 million 500 ming so'm narx berishyapti mana. Bo'ylari 95 atrofida kelib qoladi. 95 santimetr atrofida. G'o'najin. Zo'r. Bozorlarni bersin. Aka, nech pul deyapsiz buni? 7 million kam bor. 7 million so'm kami bor. Bahosi bo'ldimi? 61. 61 6 million 100 ming so'm. Qarang. O't olay achiq. 6 million 100 ming so'm. 6 million 100 ming so'm bahosi bor. 7 million so'm kami bor deyishyapti. Zo'r, bo'ylari 1 metr atrofida kelib qoladi. 1 metr atrofida bu qancha. Bozoringiz bersa rahmat. Nech pul so'rayapsiz mana shuni? Nech pul? Qancha beryapsiz? 10 million 800. Jupiga 10 million 800. Ha. Jupiga 10 million 800 ming so'm. Bo'ylari 90 santimetr atrofidagi buqachalar. Yo'q, o'rajin. Jupiga 10 million 800 ming so'm. Zo'r, bozorlarni bersin. Bozorlarni bersin. Nech pul beryapsiz? Nech pul? 5 million 200. 5 million 200. Ha. 5 million 200 ming so'm. Bo'ylari 90 santimetr atrofida. 90 santimetr. Ravshanuz. O'rajin bo'ylari 90 santimetr atrofida. 5 million 200 ming so'm baho berishyapti ekan. 6 million so'm so'rashyapti egalari. 6 million so'm kami bor. Zo'r. Bozoringiz bersin. Tog'a, nech pul deyapsiz buni? 6,5 deyishyapti ekan. Sotlar narsa Eston. Estonmi bu? Ha. Eston degani mana shu. Bitta qolgan emas. Ha, zo'r. Mana ko'zing qora. Endi bozorga kirib kelishyapti ekan. Qoraqo'rg'on degan joy bormi? Zo'r, bozoringiz bersa rahmat. Navbatdagilarga o'tamiz, navbatdagilarga. Hurmatli obunachilar, Buqa bozoriga ham o'taylik, Buqa bozoriga. O'najin bozoriga o'tib ketib qolibmiz. Nech pul deyapsiz buni? Bularga 21 kam bo'lyapmiz kerak. Uzr. Ikkalasini nech pul? 21 kam bo'lyapmiz. Jupini 21 ming kam bor. Mana. Bo'ylari necha chiqadi taxminan? Bular 95. 95 plus. Ikkalasi ham buqa, ha? Ikkalasi ham 95 plus. Zo'r. 21 million kamini qilib berasiz, yeb ichishiga? Bir hafta garantiya. Yeb ichishiga bir hafta garantiya. Telefon raqam qoldiramizmi? 93. 93lik kodi bilan. 916 916 77 43. 77 43. Zo'r, bozoringiz bersin. Telefon raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Navbatdagilarga o'tamiz. Tog'a, necha pul beryapsiz? Narxini so'radik, nima chiqarsam, qayerda bo'ldi? To'raqo'rg'on nima? Necha pul deyapsiz? 11 dan kami bor. Bo'ylari manosiniki 90, 95 chiqib qoladi. Bularniki 1 metr atrofida 11 dan kami bor mana. 11 million so'm kami bor. Zo'r. Bozoringizni bersin. Navbatdagilarga o'tamiz. Buni olasizmi yo yakkami? Ya bitta, bittaga. Necha pul deyapsiz tog'a? 11 dan deyapman. 11 dan, har biri 11 million so'mdan. Mana. Buqachalar bo'ylari 1 metr atrofida. Mana uniki sal novcharoq shekilli. Mana. Turishini qarayman. Zo'r. 11 million so'mdan kami bor. Bahosi bo'ldimi aka? Bahosi bo'ldi? Endi bo'lyapti ekan. Har doim o'rab turibdi. Bozorlarni bersin. Aka, necha pul deyapsiz buni? 10 dan kam bor aka. 10 million so'mdan kami bor mana. Aka, bu zotdor emasmi? Eston rang ekanda. 10 million so'm kami bor. Baho bo'ldimi? Bo'lyapti aka. Qancha bo'lyapti? 17 qilyapti. Jupini 17 million so'm qilishyapti ekan. Zo'r. Bozoringiz bersin. Mana shu baho bo'lyaptimi? Qancha bo'lyapti? 10 million so'm. Mana. 10 million so'm bahosi bo'lyapti. Qizg'in bahosi. Buqacha bo'ylari 1 metr atrofida chiqadi. 1 metr atrofidagi buqacha. Zo'r. Mana so'rab turishibdi. Bozorlarni bersin. Navbatdagilarga o'tamiz, navbatdagilarga. Necha pul deyapsiz aka? 13,5 kam. 13,5 million so'm kami bor. Bahosi bo'ldimi? 12,5 million. 12,5 ga bermadingiz. 12,5 million so'mga bermadingiz. Zo'r, bozoringiz bersin. Tog'a, necha pul beryapsiz? Dehqonda baqing deyapman. Qancha beryaptilar? 12 million. 12 million. 12 million so'm. Bo'ylari 1.10, yo'q, 1.5 plus. Bo'ylari 1.5 plus. Zo'r. Bozorlarni bersin. Baho bo'ldimi? Ha? Necha pul bo'ldi? 11 million 250. 11 million 250 ming so'mdan har biri. Bo'ylari 1 metr atrofidagi buqachalar. 11 million 250 ming so'm. Zo'r. Bozorlaring bersin. Tog'a, necha pul deyapsiz buni? 14,5 kam bor deyapti. 14,5. Zoti buni Eston emasmi? Eston sifat. Lekin местный 14,5 kami bor. Bo'ylari 1.5 plus. 1.5 plus. Zo'r. Bozoringiz bersin. Aka, necha pul deyapsiz buni? Bu smetami, Greenfordmi? Yo gibridmi? Nimadir, ha? Necha pul dedingiz? 16. 16. Bahosi bo'ldimi? 13,5 million so'm bahosi bo'ldi. Bo'ylari 1 metr plus. 1 metr plus. Xo'p. 16 million so'm kami bor deyaptilar. Mana. Aka, telefon raqamini qoldirasizmi? Sotaveraman. Bugun sotiladi, ha? Omma yaxshi narsa ekan. Ravshanov. Zo'r, bozoringiz bersin. Navbatdagilarga o'tamiz. Navbatdagilar baho bo'layotgan joylardan bo'lsa, Xudo xolasa videomiz qizg'in bo'laveradi. Nech pul deyapsiz tog'a buni? 17 million kami bor. Bunisi-chi? Bunisi ham shunaqa deydi. Bu ham bir xil. Ammo sifat. Ha yo'q, sifat zo'r. Akalar 17 million kami bor deyishyapti ekan. Mana qarang, mana qarang. Bellari ham zo'r. Orqa tomonlarini ko'rsatib qo'yamiz. To'rt burchak narsa ekan o'zi. Zo'r. Bunisini ham ko'rsatib qo'yamiz. Bunisi ham 17 million kami bor. Bahosi bo'ldimi? Narx bo'ldimi narx? 2.29,5 ga berishmabdi. Zo'r. Bo'yinni qarang, bo'yin. Bo'yni ham salkam bir qarich ekan. Qoyil. Bunaqa buqacha boqsa o'zi miyalaringiz dam oladi-ku. Shunaqasidan ekan, zo'r. Bozorlaring bersin, rahmat. Navbatdagilarga o'tamiz. Navbatdagilar baho bo'layotgan joylardan ko'raylikchi akalar. Qaysi birini so'radingiz aka? Mana shu bo'ldimi? Nech pul? Bo'lmayapti. Ha, nech pul? 14 million 200 ming savdo qilyaptilar. 14 million 200 ming so'm so'rashyapti. 1 yosh. Zo'r. 14 million 100 ming so'm. Bo'ylari bir 10 atrofida chiqib qoladi. Mana. O'ynab turibdi o'zi bozorlar. Bozorlarni bersin. Aka nech pul bo'lyapti? 12 million 400. 12 million 400 ming so'm. 12 million 400 ming so'm mana. 12 million 400 ming so'm. Akalar bozor narx qimmatmi yo arzonmi? Tushganmi, ko'tarilganmi? Shu haqda kommentariyada yozib qoldiringlar. Bozorni ko'rdinglar, mana barakasi bo'lib turibdi. Zo'r. Bozorlarni bersin. Akalar biz bozorni shu yerda yakuniga yetkazamiz. Birdamdan like bosib, kanalimizda mehmonlar obuna tugmachalarini bosishni unutmang. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringiz ehtiyot qilinglar.